الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الكبيرة التاسعة والخمسون 59 كتة جناح من دعا إلى ضلالة أو سن سنة سيئة زلالة كتحرين أدشكن يولرية باطل يولرية جاهلان يولرية gunoh yo'llariga chaqirgan insonlarning gunohi va yomon odatlarni chiqargan kishilarning gunohi katta gunoh qilishyapti. Odamlar ichida kufr, shirk, bid'at, xurofatlar, jaholatni yoyib turgan, nashr qilib turganlar nihoyatda katta gunoh qilishyapti. Odamlar ichida yomon odatlarni chiqarib turganlar nihoyatda katta gunoh qilishyapti. Qala Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Man da'a ila dhalalatin" كان عليه من الاسم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim Ahmed bin Hanbel Tirmizi Abu Davud İbn Majah'a rivayet qilgan sahih hadisda aytibdilar ki kimiki zalolatga chaqirsa noto'g'ri yo'lga chaqirsa gumrohlikka chaqirsa botil yo'lga chaqirsa unga ergashganlarning gunohicha gunoh unga bo'ladi va unga ergashganlarning gunohidan hech narsa kamaytirilmaydi. Demak, ahli jaholatning sonini ko'payib ketyap turganligidan ajablanmang. Bidiyatchilarning ko'payib ketyap turganligidan hayron bo'lmang. Jahillarning ko'payib turganligidan hayron bo'lmang. Va bu bidiyat, shirk, kufr, xurofat, Qur'on hadisga xilof bo'lgan jamoatning rivojlanib turganligidan hayron bo'lmang. Bu jamoatlar qanchalik katta bo'lsa, bu johillar qanchalik ko'paysa, bu gunohkorlar qanchalik ko'paysa, mana shu yo'lni boshlagan kishiga hammasini gunohi boraveradi. Masalan, o'tgan darslarda ham ko'p misol qilganimizdek, bir mintaqada sharobxo'rlik yo'q edi, aroqxo'rlik yo'q edi, hech kim mast qiladigan narsani ichmas edi, mast qiladigan narsani iste'mol qilmas edi. Lekin bir odam shu mintaqada aroq sotilishligi sharob sotilishligi uni ichishligiga sababchi bo'lgan bo'lsa, shundan keyin butun ichganlarning gunohiga sherik bo'laveradi. Ularning gunohidan kamaymasdan. Bir mintaqada zino yo'q bo'lgan bir vaqtda kimiki zino gunohini boshlaydigan bo'lsa, undan keyin qilgan butun zinokorlarning gunohiga sherik bo'laveradi. Va boshqa butun bid'atlar, butun xurofatlar, butun shirklar, butun kufrlar hammasi kirib ketaveradi. Qur'on va hadisga xilof bo'lgan butun amallar kirib ketaveradi. Shuning uchun Allohdan qo'rqishlik kerak. Har bitta amalimiz Qur'on va hadisga muvofiq bo'lsin. Bunda yomon bir amal, yomon bir odatning paydo bo'lishiga sabab bo'lib qolmaylik. Va qala sallallohu alayhi va sallam: "Man sanna sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha va wizru man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqusa min awzarihim shay'an" rawahuma Muslim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam İmam Müslim, Nasoiy Ahmad bin Hanbal, Dag'aviy Bayhaqiylar rivoyat qilgan sahih hadisda aytibdilar ki, kimiki bir yomon odatni chiqarsa, odamlarning ichida yomon odatlarning paydo bo'lishiga sababchi bo'lsa, yomon odatlarni tarqatsa, undan keyin shu yomon odatga amal qilganlarning gunohi uning ustiga bo'ladi va o'zini amal gunohi ham o'zining ustiga bo'ladi. Shu yomon amalning gunohi ham uning zimmasiga bo'ladi, unga ergashgan, undan o'rganib amal qilganlarning gunohi ham buning ustiga kelaveradi. Inson agar o'ylasa nihoyatda dahshatga tushadi. Biz qiyomat kunida o'zimizning gunohimizga javob berolsak ham katta gap. Qiyomat kunida Robbimizga xizmat qilmaganligimiz, Qur'on va hadisga xizmat qilmaganligimiz, Qur'on va hadisni o'rganmaganligimiz Allohning ne'matlarini shukronasiga javobini beruvasigam katta gap. Endi undan tashqari boshqalarni ham gunohi biz ustimizga kelib to'kiladigan bo'lsa, najotning yuzini ko'rmaymiz. Jannatning hidini ham topolmaymiz. Shuning uchun bunday bid'at, xurofat, kufr, shirk, butun jaholat, yomon amallardan uzoq turishlik kerak. Va o'sha ishni qilganlarning gunohlaridan hech kamaytirilmasdan unga beriladi. Va qala sallallohu alayhi va sallam: "Kullu bid'atin dalalatun va fi ba'dil alfaz" va kullu dalalatin finnar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, Abu Davud, Tirmiziy, Nasoiy, Ahmad bin Hanbalar rivoyat qilgan sahih hadisda, sahih hadisning bir qismida aytibdilarki, har bir bid'at
zalolatdir. Bid'at nima degani? Bid'at payg'ambarimiz alayhisalom zamonida bo'lmagan. U kishidan keyin savob niyatida chiqarilgan amallar. Ular hammasi bid'at bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam zamonida bo'lmagan fe'l va qavullar savob niyatda bo'ladigan bo'lsa, ular hammasi bid'at. Demakki, bu qoshiq, tovoq yoki sayyoralar, arobalar bular bid'at emas ekan. Har narsa bid'at bo'lmaydi. Dinga aloqasi bo'lsa, keyin bid'at bo'ladi. Hammasini zalolatun deyaptilar. Hammasi zalolatdir, gumrohlikdir, adashlik, jaholatdir, gunohdir deyaptilar. Shuning uchun ulamolar aytadiki, hatto bid'atchining orqasidan namoz ham bo'lmaydi. Xususan Hanafi mazhabida bid'atchining orqasidan namoz o'qishlik joiz emas. Agar uni kofir deb hukm berilmasa ham, mubtadi bo'lganligi uchun. Ba'zi kishilar bid'atni ikki qismga bo'ladi. Yaxshi bid'at, yomon bid'at deb, bu taqsimlar xato. Payg'ambarimiz alayhisalom kullu bid'atin deyaptilar. Bid'atning har biri zalolatun zalolatdir deyaptilar. Adashlikdir deyaptilar. Va kullu zalolatin finnar va har bir zalolat, har bir jaholat, har bir gumrohlik finnar jahannam o'tidadir deyaptilar. Jahannamdadir deyaptilar. Bid'atlardan nihoyatda uzoq turishligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisalom boshqa bir hadisda aytadilarki, kimiki bid'atchini hurmat qilsa islomni buzishlikka yordam beribdi deydilar. Shunchalik yomon bu. Qiyomat kunida eng xor bo'lgan insonlar bid'atchilar bo'ladi.